3% maktabla bildim orada. Hazırlık çıkan kitaplarımız. Hazır kitaplarımız Hürmetli Prezident sentyabra tolum yetib orada. Hammasi nazoratda olingan. Biz o'qitdik treningda bütün respublikadan taklif qildik. Ustozlarimiz ham juda ham quvonishdi chunki juda qiziqardi haqiqatda. Rus tilida bor, ingliz tilida bor, boshqa davlat tillarida ham bor. Bu yildan boshlab bu joriy qilasiz. O'rta ta'limda bo'lyapti. Xususiy maktablarimizga joriy qilganmiz buni. Ustozlarimizga o'rgatib kelganmiz. Savolni endi asosiy yomon deb aytishdi institutga. Bolalar qayta malakasi bilan yomon maktab yomon lekin o'zini tajribalari bilan. Fevral oyundan başlayıp o'rgatishni boshladik. Bu kitoblarimiz Fransiyada ishlab chiqarilgan. O'quvchilarimizda ham qiziqish katta. A bir darajadagi kitoblarimiz, boshlanish kitoblarimiz bular. Muchul viloyatida biz medisina institutini qildik. Nima universitet qilyapmiz? Nimaga chet tillar universiteti yo'lishdi o'zini nimaga amaliyotini maktablarda tashkil qilmaydi? Nimaga o'zi metodika Samarqand metodikasi qilmaydi? Fransuz tili bor yerda, ingliz tilisi bor, nemis tili bor, to'g'rimi? To'g'ri tillarimizda. Nimaga? Menga bu juda yaxshi. Hech qanday masala yo'q. Lekin bu hamma maktabda yo'q. Hammasida yo'q. Ular o'zi dissertatsiya yoqlamaydi. Mana shu men dissertatsiyamni mazmuni, mohiyati Samarqand viloyatida fransuz tilini o'rgatish, yengil, oson o'rgatish metodikasi. Bularga qo'llanma bersa, ham o'zbek tilida, ham fransuz tilida, ham o'zbek tilida, ingliz tilida, nemis tilida shuni qilsa bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Kosmetologiyani ham qo'yishni o'ylayman. Mehnat ma'lum. Bo'lmaydi, shuni qolib qo'yganmiz. Xo'p, shukr. Hammasi endi 1 yilga qolmasdan usta bo'lib chiqadi o'qituvchi shu yo'nimizda maktabda. Sizga katta rahmat. Shu o'rta maktabga именно shu bolalarga shunaqa kasbni kirganingiz uchun juda rahmat. Bu hozirgi o'rta maktabda. Bu kursdagi o'yinlar va hammasi bor.